Qornim och paytida nega qochini uchirasan? Jim, oyijon. Ha? Anu kelinimizni qarang. Gapir, nima deysan? Ha? Qarang. O'zini homiladorga o'xshaydi. Nima? Qarang. O'zini bo'yida bor ekan. Qo'ysangchi. Rostdan tinmay Ha, ko'ynayapti. Birorta yoqmagan ovqat yeb qo'ygandir-da. Unda oyijon, hammamizni qornimiz og'rishi kerak edi. Homiladorligi aniqmikin? Aniq, oyijon, aniq. Yashamaguray. O'zi bu juvon bo'lib uyimga kelgan yetmagandek, homilador bo'lib ham kelgan ekanmi? Ha, shunaqa, oyijon. Shu kelinni o'zi men necha marotaba bu shumqadam dedim-a? Oyijon, qornidagi bola haligi cholni bolasimikan, a? Boshqa kimniki bo'lardi? Voy o'lay. Ay, Endi birovni bolasiga qaynimotalik qilar ekanda. Hech qachon. Men bunga hayotda yo'l qo'ymayman.